Omonatdor odam guvoh bo'lmasa ham, yozilmagan bo'lsa ham, isbot dalil bo'lmasa ham omonatni ado qiladi. Yana odamlar bor, baqirib turib inkor qiladi. Ko'z yuzga go'layib turib, olmadim deydi. Yolg'onni gapirib turaveradi. Hech kim ko'rmayapti. Hech kim bilmayapti. Kassaga qancha pul tushganini. Necha pul kelganligini sizdan boshqa hech kim bilmaydi. Hech kim ko'rmayapti. Omonatdor odam Allohdan qo'rqadi. Allohdan qo'rqadi. Alloh taolo marhamat qiladi. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibali fa'abayna yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Albatta biz bu omonatni, ya'ni shariat islomiyadagi ibodatlarni osmonlarga, yerga va tog' va toshlarga ko'ndalang qilgan edik. Ular uni ko'tarishdan bosh tortdilar va qo'rqdilar. Inson esa uni o'z zimmasiga oldi. Dar haqiqat u o'ziga zulm qiluvchi va nodon edi. Omonatdor odam, xiyonatkor odam. Bu ikkalasi hargiz teng bo'lmaydi. Birodarlar, omonat nima edi? Alloh bizga arz qilgan. Allohning farzlari, taklifotlari. Agar bu omonatni yelkamizga qabul qilib olib turib ado qilmasak, albatta jazolanamiz. Chunki bu omonat og'irligi uchun osmonlar, yer, koinot uni ko'tarishdan bosh tortdi. Alloh subhanahu va taolo barchamizni omonatdor bandalardan qilgan bo'lsin. Birodarlar, bu shunday bir mavzuki, axloq ham bir chekada qolib ketadi. Ota-onaga yaxshilik qilish ham bir chekada qolib ketadi. Namoz ham bir chekada qolib ketadi. Ro'za ham bir chekada qolib ketadi. Agar ixlos bo'lmaydigan bo'lsa. Ikki kishi yonma-yon turib namoz o'qiydi. Bir xil namoz. Ikki kishi bir xil Ramazon ro'zasini tutadi. Bir xil haj qiladi. Bir xil Qur'on o'qiydi. Bir xil amallarni qiladi. Ammo ikkalasini yonma-yon turib shu amalni qilayotgan ikkala odam o'rtasida osmon bilan yerchalik farq bor. Vaholanki ikkalasi bir xil amalni bir vaqtda qiladi. Farqi nimada? Ularning biri xolis Alloh uchun amal qiladi, ikkinchisi riyo uchun. Odamlarning ko'zi uchun, odamlarni maqtov uchun. Astagfiru billah. Fawailul lil musallin alladina hum an salatihim sahun alladina hum yura'un va yamna'un al-ma'un. Bas namozlarini unutib qo'yadigan kimsalar bo'lgan namozxonlarga halokat bo'lganki, ular riyokorlik qiladigan va ro'zg'or buyumlarini ham man qiladigan kimsalardir. Namoz o'qiydi, tursa yalqovlik bilan turadi, o'qisa odamlarning ko'zi uchun o'qiydi. Yura'unan nasa va la yadhkurunalloha illa qalila. Riyokorlarni Alloh taolo aytadi. Va qachon namozga tursalar, dangasalik bilan xo'ja ko'rsinga turadilar va Allohni kamdan kam yod olurlar. Namozga turadi, lekin yalqovlik bilan turadi. Allohni eslamaydi bular. Namozni xolis Alloh uchun o'qigan kishi bilan namozni odamlarning ko'ziga o'qigan kishi. Bu ikkalasi hargiz teng bo'lmaydi. 3 ta odam bilasizlarmi, jahannamga birinchi bo'lib kiradigan odamlar? Kimlar ular? Ular mushrik bo'lmaydi. Ular murtad bo'lmaydi. Ular kofir bo'lmaydi. Ular musulmon bo'ladi. U 3 ta amalni qilgan odamlar shunaqa odamlarki, bu amalni ancha-muncha odam qila olmaydi. Birinchisi kim edi? Qori edi. Qur'onni yodlagan qori, jahannamga birinchi bo'lib tashlanadiganlardan. Ikkinchisi, topgan moli dunyosini Allohning roziligi yo'lida infoq ihson qilgan kishi bo'lardi. Ikkinchi bo'lib tashlanadi. Uchinchisi, Allohning yo'lida jihodda qatnashib, shu yerda jonini taslim qilgan shahid tashlanadi. Dunyodagi eng qiyin ishlar ilm o'rganib, ilm o'rgatish, qiynalib pul topib Alloh yo'lida sarflash va o'zini jonini Allohning yo'lida fido qilishlik. Nima uchun bular birinchi tashlanadi? Chunki bularning uchalasining ham niyati Allohning roziligi emas edi. Boyaga moli dunyosini sarf qilganga aytadi Alloh taolo qiyomat kunida. Odamlar seni xotamtoy, saxovat pesha deyishlari uchun qilgan eding, niyatingni bilardim. Alloh biladi niyatini. Odamlar seni xotamtoy dedi, sur buni jahannamga uloqtiriladi. Qorini olib keladi. Sen odamlar qori deysin deb Qur'on o'qiding, yodlading. Qoyil qoldirish uchun o'qiding. Va bitta ham luqma olmas ekan. Va ovozi juda ham zo'r ekan. Qayoqqa borganda to'rga chiqarish mana shu maqsadda o'qigansan. Odamlar maqtadi, to'rga chiqding, qori degan nom bilan yurding, sur jahannamga buni deydi. Uchinchisi, Allohning yo'lidagi jihodda qatnashgan, aniq jihod bo'lgan joyda qatnashgan.
dushmanlar tomonidan qatl qilingan. Ammo o'lib ketsam shahid bo'lib o'tib ketdi deyishadi meni, orqamdan falonchi rahmatli shahid deyishadi deb qilgan. Alloh taolo uni ham niyatiga yetkazdi. Jangga qatnashding, o'ldirilding dushmanlar tomonidan, odamlar seni shahid dedi, mukofotini olding, sur jahannamga deydi. Alloh uchun bo'lsa qilish kerak, bo'lmasa yig'ishtirish kerak. Qanaqa amal bo'lishidan qat'iy nazar. Xuddi shu ishni qilgan, yana 3 ta odam bor, jannatga kirib ketadi bular. Bular ham xora bittasi infoq ihson qilgan, bittasi shahid bo'lgan. Bularning farqi avvalgi 3 tadan farqi. Ular Allohni deb qilgan. Har bir ishni qilishidan avval niyat yangilab olish kerak, birodarlar. Har bir ishni qilishidan oldin. Bugun taravaga kelyapmizmi, niyat yangilab olaveraylik. Chiqib ketayotganda nima deb chiqib ketyapsiz, bilmaysiz-da. To'xtab, Parvardigor, seni roziliging uchun, o'zing rozi bo'lishing uchun chiqib ketyapman deylar. Ha, albatta birodarlar, ixlos musulmon odam ustidagi eng qiyin amal hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu ixlos ustida siz bilan bizdan xavotir qilganlar. Aytganlar: "Inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar." Men sizlarning ustingizda qo'rqadigan eng xatarli narsa kichkina shirk dedilar. Sahobalar kichkina shirk nima ya Rasululloh deydi. Rasululloh aytdilar, riyo dedilar. Riyo. Xo'ja ko'rsinga ish qilishlik kichkina shirk deyiladi. Shirk o'zi nima edi? Butga sig'inish, toshga sig'inish, Allohdan boshqaga sig'inishlik. Mana shu narsa shirk edi. Ammo bir odam xolis Alloh faqat ibodatga, Allohga ibodat qiladi. Faqat Alloh uchun qildim deydi, lekin niyatidan ketib qoladi. Alloh niyatlarimizni o'zi isloh qilsin. Salaf solihlar aytishardi, niyatni tuzatishlik eng qiyin amal. Niyatni tuzatishlik eng qiyin amal. Sufyon Savriy aytadi: "Niyatimni tuzatishlik bilan 40 yil ovora bo'ldim. 40 yil niyatimni tuzatishlik bilan ovora bo'ldim." Chunki agar niyat xolis bo'lmasa, Alloh taolo amalni qabul qilmaydi. Ala lillahi dinul xolis. Ogoh bo'lingiz kim? Xolis din yolg'iz Allohnikidir. Alloh taolo hadis qudusida shunday marhamat qiladi: "Ana aghna shurakai anish shirk. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya g'ayri taraktuhu va shirkahu." Men dedi Alloh taolo, shirk keltiruvchilarning shirkidan behojatman. Kim bir amalni qilib, mana shu amalda menga biror kimsani sherik qilsa, ya'ni men uchun qilmasdan, yana boshqalarning ham xursandchiligini, boshqalarning ham roziligini qo'shib qo'ysa, uni ishidan ham, uni o'zidan ham men behojatman dedi Alloh taolo. Innamal a'malu binniyat. Amallar faqat niyatga bog'liq bo'ladi. To'g'ri bo'lishi niyatga bog'liq. Qabul bo'lishi niyatga bog'liq. Bir odamlar uni maqtasa ham qilaveradi, savobli ishni, maqtamasa ham. Bir odam xolis Alloh uchun qildi, odamlardan berkitdi, odamlar bilib qolib maqtadi. Ixlosga putur yetadimi, yo'qmi? Tushunarliga? Odamlar siz xohlamasizdan maqtashyapti. Bu amal nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Masalan, Qur'on o'qib beruvdingiz, maqtasin demasdan o'qidingiz, odamlar rahmatli zo'r o'qigansiz dedi. Yoki qandaydir bir ishingizni zo'r qiluvdingiz, maqtashdi. Ana shu amalni qilishda, ishni boshida Allohning roziligi deb qilganmidingiz, faqat undan keyin maqtashadimi, maqtashmaydi, buni ahamiyati yo'q. Boshida Alloh uchun bo'lgan bo'lsa bo'ldi, u yog'i bilan ishingiz yo'q. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p. Amallarni xolis qilgan banda bilan riyo uchun qilgan banda hargiz bir-biri bilan barobar bo'lmaydi. Riyokor banda, xolis banda. Zohiridan bu ikkisi bir-biriga o'xshab ko'rinaveradi. Muxlis banda bir amalni qilmasa ham qilaman deb niyat qilib qo'yganligi uchun qilgandagi ajrni olaveradi. Riyokor odam bir amalni qiladi, lekin ajr olmaydi. Yana qaytarib aytaman. Xolis niyat qilgan odam, xolis muxlis bo'lgan banda bir ishni qila olmasa ham, shuni qilaman deb niyat qilgani uchun qilgandagi ajrni olaveradi. Ammo riyokor banda amalni qilib turib ajrga ega bo'lmaydi. Riyo nimaga o'xshaydi? Ketidan yomg'ir yog'magan momaqoldiroq ko'katlarni o'stirmaydi.
momaqaldiroq bo'ldi, orqasidan yomg'ir yog'madi. Bu momaqaldiroqning ko'katlarga foydasi yo'q bo'lganidek, ixlosi bo'lmagan amalni ham kishiga foydasi tegmaydi. Agar amalsiz ilmda foyda bo'lganida Alloh taolo ahli kitoblarni yomonlamagan bo'lar edi. Agar ixlossiz amalda foyda bo'lganida Alloh taolo munofiqlarni yomonlamagan bo'lardi. Ahli kitoblarda ilm bo'lgan, amal bo'lmagan. Amalsiz ilm foydasi yo'q. Amal bor, ixlos bo'lmasa, bunda ham foyda yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'azotlarini birdan qaytib Madinaga kirib kelar ekanlar, o'zlari bilan birga chiqqan sahobalarga qarab aytdilarki, albatta Madinada shunday kishilar bor, sizlar qancha yo'l yurgan bo'lsanglar, qancha vodiy bosgan bo'lsanglar, sizlarga qancha ajr berilgan bo'lsa, ularga ham xuddi shuncha ajr berildi. Vaholanki ular Madinada. Shunda ana shu g'azotga birga chiqqan sahobalar, Rasululloh kim ular? Biz shuncha qiylanib yurib, mehnat qilib topgan savobimizni Madinada turib olib qo'yishdi ular. Kimlar ular deganida, uzr ularni Madinada ushlab qo'ygan kishilar. Chiqishlik niyati bor edi, ammo Rasululloh bilan birga chiqishlikka imkoniyati yo'q edi. Yo'lga kerakli tadorigi yo'q edi, minadigan ulovi yo'q edi, sarflaydigan mablag'i yo'q edi. Lekin chiqaman deb keldi, Rasululloh bu narsa topib bera olmadilar, qolib ketishdi. Lekin niyati sodiq bo'lganligi uchun shu amalni qilganlar bilan teng ajrni olishaverdi. Riyo. Ixlosning aksi. Riyokor amalni qiladi, bu amalini Alloh taolo qiyomat kunida yuziga uradi. Wala tadrib biha wujuhana yawmal qiyamah. Duoyimiz bor. Bu qilgan amalimizni qabul qil. Bu qilgan amalimizni qiyomatda yuzimizga urmagin. Kim uchun qilgansan? Odamlar uchunmi? Yuzimizga uradi, Alloh saqlasin. Shuning uchun har ish qilayotganda niyatni yangilab olishlik kerak. To'xta, boyaga aytganimizdek, rushnoyni tortib o'zimizga kelib turib, Parvardigor, sen uchun qilyapman. Xolis o'zing uchun qilyapman deb niyatni yangilab qo'yaylik. Chunki baribir qilyapmiz-da shuni. Qiyomat kunida Alloh taolo aytadi riyokorlarga: "Izhabu ilal ladina kuntum turauna fid dunya." Dunyoda kimni deb riyo qilib amal qilgan edinglar? O'shalarning oldiga boringlarchi, ajr savob bormikin sizlarga? Ixlos bilan amal qilgan banda, riyokor banda. Ikkalasi teng bo'lmaydi. Bir quruvchi bitta katta qurilish kompaniyasida uzoq yillar ishladi. Uzoq yillar ishladi, qaridi, charchab qoldi. Endi pensiyaga chiqaman deb, ana shu kompaniyaning raisiga borib turib, murojaat qildi. Men ishdan bo'shamoqchiman, qaradim, endi menga javob beringlar. Haligi kompaniyaning raisi aytdi, "Bo'pti, javob beramiz, faqat bitta shartimiz bor. Mana shu bizni kompaniyadan chiqib ketishingizdan avval oxirgi bitta zakazni bajarib bering. Mana proyekt, mana material, mana uyni qurib bering, keyin siz bo'shaysiz" dedi. Haligi odam tezroq ishdan bo'shashligi uchun material o'shuncha, proyekt bor. Nari-ver qilib eplab uyni qilib qo'ydi. Fundamentni qing'ir-qish qilib, sementni aralashtirib, chola qilib fundamentni qo'ydi. Devorni qing'ir-qish qilib urdi. Abdelkani qo'ldan o'tkicha, egasidan yetkicha degan qabilda qildi. Nari-veri uyni eplatida tezroq topshirsa-yu, bo'shasa. 1 yilda bitadigan ishni 3 oyda bitkizdi, olib kelib kalitni qo'liga topshirdi. Xo'jayin oldi, rahmat dedi. Mana shuncha yil xizmat qildingiz, mana oxirgi zakazni ham bajardingiz. Mana endi bizning kompaniyamizda ishlaganligingiz uchun sizga mukofot tariqasida mana shu o'zingizga sovg'a deb turib kalitni berdi qo'liga. Ya'ni sizni izzat ikrom qilmoqchi edik. Mana shu oxirgi qurgan uyingizni sizga mukofot qilib bermoqchi edik. Mana kalit sizga dedi-da, uyini o'ziga berdi. Nimaga chiroyli qilib qilmadim? Nimaga puxta qilib qilmadim? Material o'shuncha edi-yu, vaqt o'shuncha edi-yu. Nimaga o'zim uchun qilgan ishni mana shunday chola qildim dedi, pushaymonlar edi. Birodarlar, o'qiyotgan namozimiz o'zimiz uchun. Tutayotgan ro'zamiz o'zimiz uchun. Xatmida turganimiz o'zimiz uchun. Xayr ehson qilayotganimiz o'zimiz uchun. Zakotimiz, hajimiz o'zimiz uchun. Ixlos bilan qilaylik. Ertaga qiyomatga borganda ana shu amallarimiz qo'limizga tutkizib qo'yiladi. Mana o'zingni qilgan amaling deb. Muxlis bandani, xolis bandani Alloh taolo o'zi saqlaydi. Shaytonning makrlaridan omonda saqlaydi. Qarang. Shayton odam bolasini vasvasa qiladi. Ma'siyatlarni chiroyli qilib ko'rsatadi.
toat ibodatlarni og'ir qilib ko'rsatadi. Chunki Alloh taologa ahd bergan. Endi odamlardan o'zini ulushini olyapti shayton. Vasvasa qildiryapti, vasvasa qilyapti, gunohlarga yetalyapti, haqqini olyapti. Endi musulmonlarning ayrimlaridan ham shayton o'zini ulushini albatta oladi. Namoz o'qitmaydi, Ramazon kelganda roza tuttirmaydi, issiq deydi, kasalsan deydi, xullas haqqini oladi. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Otamiz Odam alayhisalomni Alloh taolo jannatdan chiqardi, shaytonni la'natladi. Shaytonga qiyomatgacha yashashlikka muhlat bergandan keyin shayton aytdi: "Endi sening qudratingga qasamki, albatta ularning hammasini yo'ldan ozdirurman, odam bolalarini. Magar ularning orasidagi muxlis bandalaringina haq yo'ldan ozmasdan qolurlar." Qarang, shayton musulmonni fahshga buyuradi. Toatdan qaytaradi. Shaytonga itoat qilmaydi. Savobli amalda qilma deydi, musulmon itoat qilmaydi, savobni qilaveradi. Gunohni qil deydi, musulmon itoat qilmaydi, savobni ham qiladi. Endi qarang, musulmon shaytonga osiy bo'ldi, itoat qilmadi shaytonga, savobni qildi, gunohni tark qildi. Shayton ulushini olamadimi? Olamadi. Yo'q, hali umidini uzmaydi u. Amalda qilib bo'lganingizdan keyin gap yo'q. Qoyil. Shuncha vasvasa qilsam ham egilmading-a? Shuncha pulni ehson qilib turib, bitta odamga indamading-a? Qara-ya, bir kechani namoz bilan o'tkazib yubording-a? Qoyil. Shuncha oldingda fitnalar tursa ham bittasiga parvo qilmading-a? Amalni qilib bo'lganingizdan keyin o'zingizga o'zingiz baho bergizib turib, ulushini olib qo'yadi. O'shuning uchun bizdan biror bir savob amal sodir bo'lsa, aytaylikki, Alloh muvaffaq qildi. Alhamdulillah, Alloh tavfiq berdi. Chunki o'zingizga qolganda qila olamidingiz? Bizdan nima amal sodir bo'lsa, Allohdan. Nimaiki savobli ish qilsak, nimaiki to'g'ri ish qilgan bo'lsak, Allohdan, nima xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, o'zimizdan. Muxlis banda uchun oshkorami, maxfiymi farqi yo'q. Odamlar ko'radimi, ko'rmaydimi farqi yo'q, qilaveradi. Ammo riyokor odam, odamlar ko'rmasa, odamlar maqtamasa, odamlar gapirmasa, hargiz amal qilmaydi. Shuning uchun birodarlar, nafil amallarning eng yaxshisi qaysi bilasizmi? Uyingizda qiladiganingiz. Chunki uni hech kim ko'rmaydi. Imom Ahmad u kishini ummat ichida qanchalar qadri baland bo'lishiga qaramay, martabasini u bo'lishiga qaramasdan aytar edi: "Qani edi men Makkani hech kim ko'rmaydigan shaharlarida yashasam, birov meni tanimasa." Ixlos sababli odamlar u kishini tanishini istamas edi. Hozirgi yoshlarda oldiga qo'yadigan maqsadlardan bittasi pul, bittasi mashhurlik, populyarlik bo'lish. To'g'rimi? Nimaga suratga oladi mana qilib? Nimaga anaqa sotsial setlarga qo'yadi? Like qo'yinglar deydi. Shu odamlar unga diqqat e'tibor qilishini xohlayapti-da, odamlar uni maqtash kerak. Suratingni ko'rdik internetda, zo'r chiqibdi. Bu insonlar, qarang, qiyomatgacha keladigan ummatga xizmat qilib qo'ygan odamlar shunday kitoblarni yozib, shunday ishlarni qilib qo'yib turib, birov tanimasa edi meni deyishyapti. Tushunchalarimiz qanchalar buzilib ketganini. Imom Shofiy 4 ta mazhab boshining bittasi. Imom Shofiy aytar ekan: "Qani edi men o'rgatgan ilmni odamlar o'rgansa-yu, menga nisbat qilishmasa keyin. Muxlis banda qilgan savobli amalini yashiradi, xuddi aybini yashirgandaqa. Muxlis banda qilgan savob amalini yashiradi, xuddi aybini yashirgandaqa. Bizda ham shunaqami hozir? Birodar, yashiring qilgan amalingizni. Yashiring, xuddi aybingizni yashirgandaqa. Agar muxlis bo'ladigan bo'lsangiz. Maqtasda to'xtang, birodar. Qo'ying, yig'ishtiring. Maddohni yuzga tuproq chachiladigan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bizda yo'qmi shu narsa? Kecha deydi, bitta qo'y so'yib, mahallada yetim bolalarga qo'yib, shuni tarqatib chiqdi deydi. So'rayaptimi sendan biroq? Amali nima qilasan, habada qil. Indamay yashirib qo'yaver. Yashirib qo'yganingdan keyin ham odamlar gapirsa, unda mayli. Alloh taoloning hadiyasi bo'ladi u senga.